payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamda hilm sifati nihoyatda mukammal edi barcha husnu xulqlarda u zoti mubarakot hammalarimizga namuna va go'zal ibrat o'rnak <laughs> bo'lganliklari kabi hilm sifatida ham o'rnak edilar urva bin zubayrdan roziyallohu anhudan naql qilinadi safvon badrda o'lganlarni eslasak allohga qasam ulardan keyin hayotning qizig'i qolmadi dedi u umayr bilan suhbatlashayotgan edi umayr ham unga javoban aytdiki to'g'ri aytasan dedi allohga qasam bo'ynimdagi qarzlarim bo'lmaganida shuningdek oilamni tirikchiligi tashvishidan qo'rqmaganimda ulovimga minib borib muhammadni qatl qilgan bo'lar edim deb yubordi uni o'ldirar edim degan so'zini saffon eshitdiyu darrov fursatni qo'ldan bo'y bermasin shundan foydalanib qolish ma'nosi ey umayr dedi agar bordi sen borib muhammadni o'ldiradigan bo'lsang qarzlaringni hammasi meni bo'ynimda dedi oilangda farzandu zuriyotlaringni nafaqasi ham meni bo'ynimda men o'z zimmamga olaman dedi sen faqat shu borib e, muhammadni o'ldirsang bo'ldi dedi umayr ibn vah e, darrov otiga mindi qilichini yaxshilab zaharga botirdi payg'ambarimiz ayhlo vassalam go'yoki qatl qilishik uchun va madina munavvara tarafga qarab yo'l oldi chunki umayr ibn vahni badr jangida juda judayam qattiq zarar ko'rganligi o'g'li aynan musulmonlarni qo'lida asir bo'lib qolganligi ham uning uchun qattiq ta'sir qilgan edi shuning uchun o'ch olish ya'ni intiqom qon so'rash ma'nosida go'yoki qasos olish uchun madina munavvariga qarab jo'nadi madina munavvariga kirib kelganida umar ibn hattob roziyallohu anhu bir guruh sahobiylar bilan birgalikda masjidni yonida badr jangi to'g'risida suhbatlashib o'tirgan edi ya'ni o'sha badr jangida Ta alloh taolo musulmonlarga naqadar katta nusrat berganligi qo'llab quvvatlaganligi va o'zlarini bir necha barobar ko'p sonli mushruklarni ustidan g'alabani ta'minlaganligi to'g'risida suhbatlashayotgan edilar umar ibn xattob roziyallohu anhu umar ibn vahbni ko'rib qoldilar qarasa u keldida ulovini masjidni yonidagi bir joyga bog'ladida cho'ktirib o'sha joyga bog'ladida qurollangan holatda bular tarafga kela boshladi shunda umar ibn hattob roziyallohu anhu bu it ollohni dushmani umayr ibn mahku bu allohga qasam u albatta biror bir yomonlik bilan madinaga kelgan bo'lsa kerak chunki qo'lida quroli ham bor degan ma'noda gapirdilar va payg'ambarimiz alayhilo vassalomni huzurlariga kirib ya rasululloh anavu ollohni dushmani Iı, ya'ni umayr ibn vahb kelibdi qo'lida quroli ham bor nima qilay deganlarida payg'ambarimiz alayhissalom aytdilarki meni oldimga olib kir ya'ni qabulimga olib kir dedilar umar ibn hattob roziyallohu anhu tashqariga chiqib umayr ibn, ibn vahbni haligi kamonini ipidan tortib yoqasidan tortib dadag'a bilan sudrab go'yoki payg'ambarimiz alayhilo vasalmn huzurlariga olib kirdilar payg'ambarimiz alayhissalom bu holatni ko'rib hazrati umarga umar umayrni qo'yib yubor dedilar keyin hazrat umar qo'yib yuborganlaridan keyin payg'ambarimiz alayhialou vassallam umayrdan so'radilar nima uchun kelding deb so'raganlarida umayr o'zicha farzandimni asrlikdan xalos qilish uchun keldim dedilar nima uchun bo'lmasa qo'lingda qiliching bor dedilar bir bahona qilib unga ham bir so'zni aytdi ya'ni doim qilichimiz yonimizda yuradi nima bo'lishini bilmaymiz shuning uchun ehtiyot choralarini ko'rib qurollangan holda kelganman degan ma'noda gapirdi shnda payg'ambarimiz alaysalotu vassallam aytdilarki yo'q deydilar aslida gap undoq mas deb umayr ibn vahbni safvon bilan bo'lgan ya'ni ikkovlardan boshqa hech kim ishtirok etmagan alohida xos suhbatlarni u zotu ba aytib berdilar ya'ni qurayshdan badrda o'lgan kishilarni birgalikda esladilaring sen qarzim va oilam bo'lmasa edi borib muhammadni o'ldirardim deding safvon esa meni o'ldirishing evaziga barcha qarzlaringni va oilang tirikchiligini o'z zimmasiga oldi holbuki olloh sen qilmoqchi bo'lgan ish oldiga to'siq qo'yadi dedilar shunda umar shahodat kalimasini aytdi shahodat beramanki ollohdan o'zga iloh yo'q yana shahodat beraman sen uning payg'ambarisan deb iymonni qabul qildi vayan aytdiki mana shu gapni safvon ikkalamizdan boshqa hech kim eshitmagan edi safvon birovga aytishi xususan senga aytishi mumkin emas va men ham hech kimga aytmaganman ikkalamizning o'rtamizda sirli bo'lgan bu suhbatni sizni bilishingiz demak sizni haqiqiy payg'ambar ekanligingizdan dalolat beradi degan ma'noda umayr ibn vah islomni qabul qilib hidoyat topdi mana azizlar payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni hilm sifati bilan u zotni o'ldirish uchun qilichini zaharlagan holatda qat'iy azmu qaror bilan kelgan umay ibn vahbga qilgan muomalalari tufayli u hidoyat topdi islomni qabul qildi kelajakda dini diyonat uchun buyuk xizmatlarni qiladigan e, sahobiyga aylandilar